O'zbekistonda ichimlik suvi narxini oshirish taklif etildi. Mening fikrim jamoaviy murojaatlar portalida ichimlik suvini asrash haqida petensiya paydo bo'ldi. Ichimlik suvining narxini tabiiy gazdan ham qimmatroq qilib qo'yishni taklif qilgan bo'lardik. Pulini to'layapman-ku deb xohlaganicha isrof qilayotganlarni yoz kunlari haddan ziyod ko'p ko'ryapmiz. Ayniqsa hovlilarda yashovchi fuqarolar ichimlik suvini shunchaki ko'chaga sepib, hamma yerni salqinlashtirish evaziga juda ko'p miqdordagi toza ichimlik suvini uvol qilmoqda. Ha desa arzimagan pulku deb qo'yishadi deya yozadi murojaat muallifa. Oxirgi ko'rsatkichlarga qarab hisoblasak, ichimlik suvi uchun eng arzon narx 345 so'm bo'lsa, shu narxni bir necha barobargacha, ya'ni 2000 so'mgacha yoki undan da qimmatroq qilsak, balki aholimiz ichimlik suvini uvol qilishmasmidi? Suvni asrashda yana boshqacha yo'llari bordir. Ammo bu eng samarali yo'llardan biri. Bu orqali suvsozda ishlaydigan xodimlarning maoshi oshirilgach, ular ham sifatli xizmat ko'rsatadi deb hisoblaymiz. Ularning hozirgi sifatsiz xizmatlardan fuqarolarni qoniqtirmaydi. Ulardagi traktor va xizmat mashinalari, asbob-uskunalari ma'nan eskirgan, juda achinarli ahvolda deyiladi murojaatda. Dunyoda ichimlik suviga talab kun sayin keskin ortib bormoqda. O'zbekistonda ham ichimlik suvini asrash, unumli foydalanish choralarini ko'rish lozim.